Qanday ayolga erkak talpinadi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, o'z juftiga kuch bag'ishlagan ayolga. Ayolidan "Men sizga ishonaman, siz bilan faxrlanaman, men uchun dunyodagi eng zo'r erkaksiz, yagonamsiz, yaxshiyam borsiz, qalbim darmonisiz, doim suyanchig'ingiz bo'laman, yoningizda bo'laman." Har bir erkak ayni mana shu gaplarni o'z juftidan kutadi. Bu oddiy aytilgan so'zlar emas, buni ortida ulkan kuch bor. Faqat iltimos, bu so'zlarni shunchaki emas, chin yurakdan ayting. Ikkilandingizmi, aksi bo'ladi. Chunki faqatgina qalbdan chiqqani qalbga yetib boradida. Qadrli ayollar, ishoning, bergan mehringiz sizga 100 baravar bo'lib qaytadi. E'tibor va mehrni kutib yashashdan ham hojat yo'q. Mehr xohlayapsizmi? Avval siz bering shu mehrni. Shirin so'z, dalda kerakmi sizga? Avval.